xil idoralar vardı endi. Namı uluğlar yani var. Oyla mı istemiyor da buna 200 lira maçla işlettir. Lekin bu araken de şu. Bana cüdeyen kumunum kop gitti. Misal için cüdeyen hürmet kıladganım bana Müslümanla dini idarası. Şöyle şuna adamlar işlerken 200 lira maç. Ben hayran kaldım. Prima Toshkent'den Moskva'ya bana nafravenamızı op gibi koyduk. Bana iç şaroyukları. Aziz vatandaşlar. Kansaner, zariyatçıkları bor. Kaladenlik. Televizörleri bor. Issiq suv, sovuq suv ichishlar uchun sharoitlarimiz hammasi bor. Mana televizorlari bor akalar. Hojatxonalari bor. Yoqamni ushladim men. Bo'lgan gapni bo'lmagan, bo'lmagan gapni bo'lgan deb guvohlik beryapti endi. Keyin zapslari qo'yib bergandan keyin uni yolg'onlari oshkor bo'ldi. Yana qarab turib, "Sanlar munofiq ekansan, yashimcha zaps qilyapsan" dedi. A baraka topkur. O'zingni yolg'on berayotgan guvohliging uchun sen munofiq emasmisan? Men tavba qildim. Agar shu yerda shunday odamlar bo'lsa, biz qayerda kimga ishonamiz bo'lmasa? Men u idorani sha'niga yomon gapirmoqchi emasman, lekin afsuski men shunaqa 200 lamachi asl munofiqlar ham borligini shunaqa joyda ko'rdimki, tavba yoqamni ushladim. Men qo'rqib ketdim to'g'risi. Bu qanaqa jamiyat bu, tushunmay qoldim. Bugün yana bir yigitimiz çıkıp internette o'zining dardini aytib qoldi. Umra, hajni monopoliyasi haqida, umraga borishdagi, o'sha hajga borishdagi o'sha to'siqlar, boshqa byurokratiya, korrupsiya ishlari haqida gapirib berdi ochig'i. Faqat yig'lash kerak bunga. Bir vaqtlar o'sha yig'la Turkiston degan she'ri bo'lardi. Yig'la, yig'la Turkiston, yig'la Turkiston, ruhsiz tanlar uyg'onsin. Yig'la Turkiston degan. O'sha she'r aktual bo'lib qoldi. Yig'lash kerak ahvolimizga. Nima deymiz? Yig'la deymizda endi boshqa. Chunki xalq ko'rib turibdi. Odamlar ko'rib turibdi. Lekin qonunni qo'llovchilar xalqqa xizmat qilmoqchi, qilish kerak bo'lganlar xalqni ustiga chiqib olib, kalaka qilib, ustidan nima bo'lsa mag'zor ag'darib, o'zi qulog'i tinch, bemalol yashash yo'lida yuribdi. Bunga yig'lash kerak faqat. Xalqqa xizmat qilish kelgan, oddiy aytganda xalqni xizmatkorlari aslida xo'jayin bo'lib xalqni xizmatchi qilib ishlatyapti. To'g'rimi? Ustidan kulib yotibmiz.